O'zi ura ichidilar. Ayalari ham, o'z homiladorlik paytim ayalari ham necha marta urganlar, dadalarigacha urganlar mani, ukasigacha urgan. Sudya qarshisida kuyunib gapirayotgan bu ayol haqida shu yilning iyul oyida lavha efirga uzatgan edik. O'sha paytda turmush o'rtog'i tomonidan tazyiqqa uchrab, sochlari kesilib tutqunlikda saqlangani to'g'risidagi xabarlar jamoatchilik muhokamalariga sabab bo'lib, bu borada olib borilgan jurnalistik surishtiruv jarayonida voqea tafsilotlari xususida ma'lumotlar berilgan edi. Voqea 2021 yilning 2-may kuni sodir bo'lib, erining tazyiqlaridan bezigan ayol Rossiya Federatsiyasidagi onasining oldiga ketayotganda turmush o'rtog'i tomonidan ushlab qolinib, shu kuyga tushirilgan. Keyinchalik ular ma'lum muddat yarashib, yana birga yashashadi. Ammo ayol tazyiq ostiga olingach, bolalarini tanishiga qoldirib, onasi bilan Rossiya Federatsiyasiga jo'nab ketadi. Videoning e'lon qilinishiga sabab esa bolalarning eri tomonidan tortib olingani bo'ladi. Mazkur holat yuzasidan ochilgan jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudining Shahrisabz shahrida o'tkazilgan sayyor sud majlisida ko'rib chiqildi. 2017 qochib ketdi, 2018 qochib ketdi, 2019 qochib ketdi, 2020 qochib ketganga o'zim borib oqtardim, topilmadim to'g'risi. Xotinining muntazam qochib ketishini ta'kidlagan er ilojsizlikda shu ishga qo'l urganini bildirarkan, ayol bunday holatlar bir marta bo'lmaganini ta'kidladi. Pasport tayyor kelib olib keting dedi. Boruvdim, bu kishi chaqirtirgan ekan, meni kutib turgan ekanlar. Bordim, meni Matizga mindirib, o'shanga ham uylariga olib borib, qo'l oyog'im bog'lab, og'zimga latta tiqib majburlab mani urdilar, o'shanga ham telefonlarimni sindirib tashladilar. Sud davomida erkak sobiq ayoliga tazyiq o'tkazmaganini takrorlab, oilasining buzilishiga qaynonasini sababchi sifatida ko'rsatdi. Bunga bunchalik katta ayb demaymanda, endi buni ham urgan o'sha onasi yo'llanibdi. Bu ketib qolar, ketib qolar. Men biror marta bunga ishlab pul top demayman, yo qiynamayman, yo urmayman. To'g'ri oilaga bo'lishi mumkin, so'kishish narsa bo'lish. Lekin bu oxirigacha olib borishni majbur qildi-da aka. Yarim yo'lda tutib olingan ayol uyda bo'lgan voqealarni quyidagicha yodga oldi. Tabiiyki, uning so'zlari sud hay'atining ham qalbini larzaga soldi deyish mumkin. Hali ketganim yo'q uchun olib ketib, meni o'sha duzi urdilar meni. Sudrob olib chiqib, ikkita balam qaynam, qaynatam, qaynog'im bo'lgan, o'zlari bo'lganlar mashinaga urib, o'sha yoqqa bunnilarim qonatdilar. Keyin uyga olib kelib, qo'l oyoqlarimni bog'lab oshxonaga birinchi haqda suv qo'ydilar ustimdan, ikki paqa, keyin qaynoq suv qo'ydilar, benzin qo'ydilar, qo'l oyoqlarimni bog'lab, sochlarimni kesib tashladilar. Keyin pichoqlarim tiqolildi oyog'imga. Keyin videoga oldilar o'zlari shu qilganlarini. Sudlanuvchi va jabrlanuvchilarning guvohlarining ko'rsatmalari atroflicha muhokama qilinarkan, sudya ish bo'yicha so'nggi hukmni e'lon qildi. Shukr konsulta jonkozi 9-chi moddasi 2-chi qismi tartibi tayinlanishidan qismi qo'shilgan. Uzunkisi 1 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Bugun jamiyatda xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlik va tazyiqlarning oldini olishda muhim huquqiy asoslar mavjud. Shunday ekan, ularning ham inson, farzandlarimiz onasi ekanligini unutmasak, foydadan xoli bo'lmasdi.